Bu video men o'zim ishlatayotgan Uragan MiG 1000 YP311000 modeli haqida. Ikkisi birda, ham pul avtomat, ham dugovaya svarka. Oddiy elektrodda 3-4 gacha bemalol yoqa oladi. Pul avtomat. Albatta gazli. Sim tushishlari 4 kilo. 4 kiloli sim tushadi. Ishlashlari zo'r, moshni. Ularda simni zapravka qilgandan keyin o'zini держagi sekin o'tadi. Shuning uchun e'tibor bersalaring, qizil knopkasi bor. Mana bu yerda turibdi. Qizil knopka, o'sha qizil knopka orqali tezlashtirib chiqarib beradi simni. Zapravka qilayotganda kerak bo'ladi yangi sim. Ishlashlari moshni apparat. Tak. Matdan almashtiradi dugovaya bilan pol avtomatika. Amper simni chiqishi. Likrovkasi. Moshni ishlangan apparat. Hozirda biz mana shu ishlarni o'sha apparat qilyapti. Sizlar bilan quvvali bola bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Foydali ma'lumotlar berib boramiz.